Assalomu alaykum. Kanalimizning obunachilari va mehmonlari. Bugungi hikoyamiz aka-ukalarning mehr oqibatli bo'lishiga va ularning o'rtasidagi muhabbatiga sababchi bo'ladigan ayollar haqida. Agar aka-ukaning mehr oqibatli bo'lishiga ayollarning hech qanday aloqasi yo'q, xotinini hech qanday aloqasi yo'q deydigan erkaklar bo'lsa, mana shu hikoyani eshitib qo'yishni tavsiya qilamiz. Biz boshladik. Bir mahallada aka-uka juda ham inoq yashar ekan. Butun mahalla ahli ularga havas qilar ekan va ulardan o'rniga olar ekan. Bir kuni aka ayoli bilan o'tirganda aytib qopti: "Men ukam bilan juda ham oqibatlimiz. Ukam menga mehribon, men ukamga mehribonman. Bizning oqibatimizga hamma havas qiladi, bizdan ko'pchilik o'rnak oladi" debdi. Shunda ayoli: "Ha, to'g'ri aytasiz. Lekin sizlarning mehr oqibatli bo'lishlaringa o'rtada ayolning ham hissasi bor" deb qo'yibdi. Shunda er: "Hech qanday ayolni bu yerda hissasi yo'q. Chunki sen kelmasingdan oldin ham men ukam bilan juda ham mehr oqibatli yaxshi yashardik. Ukam bilan janjal qilmasdik. Ukam menga mehribon edi, men ham ukamga mehribonman va mana hozir ham xuddi shunday. Bu yerda seni hech qanday aloqang yo'q" debdi. Ayol ham indamabdi. Oradan 3-4 kun o'tgandan so'ng er ishdan kelganida ayol boshlabdi: "Ukangiz bugun o'g'lingizni urishibdi" debdi. Shunda aka: "Nimaga urishibdi? Balkim biron ishini qilmagandir, balkim bir xato qilgandirki urishibdi. Urishadi ham, chunki amakisi haqqi bor" debdi va shu yo'l bilan ayolini ovozini o'chiribdi. Oradan yana 1-2 kun o'tgandan so'ng ayol yana shu gapni gapiribdi. Ertasi kuni yana shu gap, indinga ham yana shu gap. Va bir kun ishdan kelganida ayol eriga baqirib ketibdi: "Ukangiz o'g'lingizni tinch qo'yadimi, yo'qmi? Bugun o'g'lingizni shunchalik uribdiki, o'g'lingizni badani ko'karib yig'lab yotgan ekan. Nima, ukangizni qasdi bormi? O'g'limizni o'ldirishmi niyati?" deb akasiga baqiribdi. Va nihoyat pichoq suyakka qadalibdi. Aka jahl ustida ukasi bilan urusha ketibdi. Bu gaplardan keyin pichoq suyakka qadalibdi xullas. Akani jahli chiqqan, to'g'ri ukani oldiga borib janjal qilib urush qilibdi va oralariga sovuqchilik tushibdi. Shu tariqa har kuni aka-uka janjal qiladigan o'rtada mehr oqibat qochibdi. Janjal bo'lib shu darajaga yetib boribdiki, aka-ukani o'rtasiga devor tushadigan bo'libdi. Va xullas devor tushibdi. Aka-ukani, uka-akani ko'rmaydigan qiyomat diydor bo'lib ketibdi. Va oradan yana bir kunlar, oylar o'tganidan so'ng ayol o'sha devorni oldiga dasturxon solib, erini kutib o'tirgan ekan. Eri ishdan kelgandan so'ng erini o'sha yerda dasturxonni boshiga chaqirib o'tirib, ovqatlanib bo'lgandan so'ng xotin gap boshlabdi: "Mana u o'rtadagi to'siq nima?" debdi. Ayoli piching qilib gapni boshlabdi. Er: "Ha, bu devor. Bu devorni orqasida kim yashaydi? Ha, kim bo'lardi? Mening jigarim, ukam yashaydi. Ukangiz bilan sizning orangizdan qil o'tmasdi, mana devor o'tibdi-yu" debdi. Shunda ayol yana gap boshlabdi: "Esingizdami, bundan ancha oylar oldin ukam bilan meni o'rtamizdagi munosabatda seni hech qanday o'rning yo'q degan edingiz. Mana o'rnim bor ekanki, meni deb ukangiz bilan
qiyomat didor yuz ko'rmas bo'lib ketdingiz. Janjal shu darajaga borib yetdiki, hatto mana o'rtalaringdan qil o'tmasdi. Mana devor ham o'tdi. Dadasi, bu hamma ishlarni men o'zim atayin qilgan edim. Ya'ni sizlarning o'rtalaringdagi muhabbatni, mehr-oqibatni bo'lishiga mening ham hissam borligini bildirib qo'yish edi xolos. Qani, turing. Endi ukangizni oldiga borib, aybimizga iqror bo'laylik, undan kechirim so'raylik. Mana bu devorni endi buzib tashlang. Bu devor bu yerda turishi noloyiq, menga yoqmayapti, debdi va o'sha yerda aka xotini bilan chiqib, ukasidan uzr so'rab, yana oldingidek mehr-oqibatli bo'libdi va devor ham buzilibdi. Akalar, ukalar, aka-uka uylangandan so'ng ularning o'rtasidagi muhabbat, ularning o'rtasidagi mehr-oqibatga ayollarning hissasi juda katta. Chunki ayolingiz ukangizning ayoli bilan opa-singildek bo'lsa, siz albatta aka-ukalikda yashayverasiz. Agar xotiningiz ukangizning xotini bilan yoki ukangizning xotini akasining xotini bilan chiqisha olmasa, albatta aka-uka ham chiqisha olmaydi. Chunki hozir ko'rib turibsiz. Aka uka bilan, uka aka bilan bir-birini go'shini yeydi. Buning orqasida kim? Albatta xotin bor. Shunday ekan, aka-ukani o'rtasidagi mehr-oqibatga ayolning ham hissasi juda katta. Agar ayolni hech qanday bu yerda aloqasi yo'q deydiganlar mana shu hikoyani tinglab qo'ysalaring yomon bo'lmasdi. Sog' va salomat bo'linglar.